Otashin qalbdan otilib chiqqan. Nafosatga limonam. Har qatida mehru muhabbat yashirin tarona. Uni befarq, behis tinglab bo'ladimi? Ohanglari yu satrlarida ayol qalbining jozibasi, latofati aks etgan bo'lsa, bu qo'shiq chindan-da yuraklarni asir etadi. Uning chehrasidagi nim tabassum, latofat va oqilalik tomoshabinlarni qalbiga halovat bag'ishlaydi. Bundan bir necha o'n yillar avval azizim onam, Samarqand, Barigal, Jamila qizim kabi o'nlab qo'shiqlari bilan millionlab o'zbek muxlislari ko'ngliga yo'l olgan san'atkor yillar o'tsa-da, zamonlar o'zgarsa-da, hali ham sokin va xotirjam ko'rinishda yana qo'shiq kuylaydi. Yana labida o'sha nim tabassum. Xuddi unga yillar ta'sir ko'rsatmagandek, ijodi, ijrosi hamon ko'ngillarga manzur va qadrli. Uning qo'shiqlari orasidan birorta ham yillar oxiri ta'sir etib eskirganini topolmaysiz. Hammasi asl va betakror ijrolar. Sababi san'atkor qo'shiqqa va o'ziga talabchan. Shu bois ham bu taronalar eskirmaydi, asliyatini yo'qotmaydi. O'zbekiston xalq artisti Nasiba Abdullayeva. Ustoz san'atkor haqida so'zlash biroz mushkul, ammo mas'uliyatli va sharafli. Xonanda san'at olamida deyarli 40 yildan beri ijod qilib kelmoqda. Bu vaqt oralig'ida ne xofiz u xonandalar sahnaga kelib ketmadilar deysiz. Kimdir yodda qoldi, kim esa yo'q. Ammo Nasiba Abdullayeva sahnaga chiqib qo'shiq kuylaganda, o'sha ilk sahnadagi ijrosi kabi hamon sevimli va qadrli kutib olinadi va e'zozlanadi. 1987 yil O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist. 1993 yil O'zbekiston xalq artisti unvonlari va 1999 yil Mehnat Shuhrati ordeni bilan taqdirlangan. Ayol qalbining nozik ohanglari ila O'zbekiston xalq artisti Nasibaxonim Abdullayeva kuylaydi. Manzur ijroning sehridan bahramand bo'lishga chorlaymiz. Juda ham xursandman. O'zi jonli ijroga imkon beriladigan joylarga har doim jon deb boramiz. Chunki aynan bitta ko'rsatuv uchun u yoqdan bu yoqdan yig'ib kelingan musiqachilar emas. Meni o'zimni musiqachilar dastam bugun ishtirok etishdi. Va biz har doim jonli ijro bu televideniya ekranida bo'ladimi? Yo sahnada tomoshabinlarning qarshisida bo'ladimi? Qayerda bo'lmasin, har doim shu jonli ijroni tarafdorimiz. Nima uchunki musiqachi qo'shiqchilarga aynan jonli ijro o'sha kayfiyatni chiqarib beradi va formadan chiqib ketmasligi uchun umuman ustaligini yo'qotmasligi uchun eng kerakli omillardan bittasi mana shu jonli ijro bo'ladi. O'zi har doim tomoshabinga yaqinroq, tomoshabinning yuz ifodasi, uni kayfiyatini sezadigan darajada yaqinroq bo'ladigan zallaru mana shu joylarni yoqtiraman. Nima uchunki tomoshabin juda uzoqda bo'ladigan bo'lsa, bo'sh xonaga kirib ijro qilayotgandek bo'lasanda, uni kayfiyati boshqa bo'ladi umuman. Aynan tomoshabinni sizga bo'lgan munosabati, o'sha tomoshabinni sizga qarab turishi, siz ijro etayotgan paytdagi o'sha xatti-harakatidan bilinadiki, tomoshabinni xayrixohligi bizga ham ma'lum bir kayfiyat bag'ishlaydi. O'sha paytdagi o'sha soniyadagi kayfiyatni ijroda chiqarib berish mumkin. Jonli ijro paytida bitta qo'shiqni 10 marta ijro etadigan bo'lsangiz, kayfiyatida keyin agar yozib olib eshitadigan bo'lsangiz, baribir kayfiyatida har bitta qo'shiqda qanaqadir bir joyidami, bir nechta joylaridami yo umuman qo'shiqni ruhiyatidami o'zgarish sezasiz. Nima uchunki insonni kayfiyati bir xil bo'lib turib, masalan, ko'zi bitta predmetga tushganda uni kayfiyati o'zgarishi mumkin. Va o'sha kayfiyat ovozda ham, musiqa ijrosida ham, jonli ijro paytida aynan chiqarib berishga imkoniyat o'shanda bo'ladi.
bulbul sayraydı çaman içre. Şam bulgenge okşaydı çaman içre. Çaman içranı tuğulganımdan beri eşitaman. Rahmatli ustaz sanatkarımız Halima Nasirova icraları da uşa hali belki yürüşü örgənməgən paytımda kulağımda kirgən koşuq. Her daim köngüllerimizde boğgən koşuq. Bu koşuğunu kimlerini icrası da eşitməgəmiz. Lekin şahsan men üçün çaman içranı ahangi başlanışı bilen o'sha qo'ng'iroqdek Halima xonim Nasirovani ovozlari quloqimda jaranglay boshlaydi. Nima uchundir qo'shiqni shu paytgacha ijro etmagan ekanman. Yana aytdim-ku, vaqt soati bor deb. Repetitsiya mashq jarayonida yigitlar bilan Sumbula qo'shig'ini aytib turib, Sumbulani oxiriga kelganda men o'zim shu chaman ichrani aytib yubordim va Sumbula va chaman ichrani ikkalasini ma'nosi ham, ruhiyati ham, kerak bo'lsa o'sha janri ham, o'sha yo'nalishi ham bir-biriga juda yaqin deb hisobladik-da.
Hozirgi kunda qayerda jonli ijro qiladigan bo'lsak, Sumbuladan albatta Chaman ichraga o'tiladi. Yeah.
solistni ovozi juda gurillagan bo'lishi mumkin, tayyor bo'lishi mumkin. Haqiqatan uni nafaqat qo'shiqlarini, har bitta notasini biladigan. U qo'shiq aytayotgan paytda o'sha kayfiyatini ham ilib oladigan darajada o'zini musiqachilari bo'lishi. Biror bir loyihaga tayyorlanish paytida masalan har xil jamoalardan taklif qilinib, 1 oy, 2 oy, kelinki 3 oy mashqdan keyin chiqadigan jamoadan juda ham katta farq qiladi. Aynan o'zingni jamoang bo'lishi bu juda ham bir o'zingga bo'lgan ishonchni kuchaytiradiki, men ishonaman, bilaman ki jamoani yo'qligi bu katta sabablardan bittasi. Lekin bir tomondan ijodkor odammi, qo'shiqchi odammi jamoasini yo'qligi bir narsadan yana darak beradiki, demak jonli ijro degan narsani masalan shunga qudratli bo'lishi mumkin, qo'lidan kelishi mumkin, lekin juda ko'p qo'llamasligi mumkin. Tez-tez jonli ijro qiladigan odam jamoasiz bo'lishi mumkin emas. Armonim bor deyishi men har doim bir qanaqadir noshukurlikdek qabul qilganman. Hayotda borligimiz o'zi baxt emasmi? Nima uchun o'shanda, o'sha kun, o'sha soatda o'sha meni otam va meni onamdan nima uchun boshqa bir odam tug'ilmadi? Aynan men tug'ildim. Demak, shuni o'zi bir muvaffaqiyat, bir qanaqadir omaddan darak beradiki, dunyoga kelganimiz o'zi baxt. Bir-birimizni ko'rayotganimiz o'zi baxt. Mana bu bolalarim men uchun baxt. Men umid qilamanki, men ham bular uchun baxtman. O'zimni farzandlarim baxt, nabiralarim baxt. O'zi umuman hayot nima deydi? Hayotga ham pessimistik, ham optimistik nazar bilan qaraydigan bo'lsak, ko'p eshitgansiz, psixologlar aytganda, haligi yarim to'la va yarmigacha bo'sh stakan to'g'risidagi o'sha eksperiment bor, psixologik eksperiment bor. Men va ishonamanki, meni atrofimdagi hamma yaqinlarim har qanaqa sharoitda ham hayotda stollarimiz ustida yarmigacha bo'sh emas, yarmigacha to'la stakanni ko'radigan odamlarmiz. Shuning uchun hayotda borligimiz o'zi biz uchun baxt. Olmadım sevgi nima ekan tushun olmadım ammo armonlarning azoblaridan qancha tirishsam ham chiqa olmadim bu dunyo sig'magan ikki ko'zimga to'lib qoldi ikki tomchi achchiq yosh peshona deganga yozilgan ekan rohat emas faqat chidam va bardosh bu dunyo sig'magan ikki ko'zimga to'lib qoldi ikki tomchi achchiq yosh peshona deganga yozilgan ekan rohat emas faqat chidam va bardosh Thank you.
anduhlardan azat kılırman aldanıp kalmazsan yamanlar gel kanda yaşasın uzun bulurman. Samarqan qo'shig'iga 34 yil bo'ldi. Yillar o'tgan sayin yana ham qattiqroq chorlaydigan bo'lgan Samarqand. Chunki Samarqandda ota-onam uylari shundoqligicha turibdi. Men juda ham minnatdorman akalarimdan. Ota-onani uyini o'zlari tug'ilib o'sgan, uylangan, bolalari tug'ilgan, rafiqalari kelin bo'lib kelgan, hammamiz tug'ilib o'sgan, mehr ko'rgan uyni saqlashga qaror qilishdi. Har bitta o'g'il uylanishidan oldin, hovlida to'y bo'lishidan oldin o'zlari qo'llari bilan mana shu loyga kirib, loyga botib o'g'illari bilan ishlab qurgan uylar hammasi saqlangan. Borganimda ota-onamni ismini oladigan, ularni mehrini, ularni borlik paytidagi hayotimizni eslaydigan eng katta boyligimiz borki, shu ota-onamizdan qolgan uyimiz bor. Shuni o'zi juda katta magnit va Samarqand hech bo'lmasa o'sha uy uchun bo'lsa ham tortadi, lekin Samarqand butun dunyoni odamlarini tortadi. Samarqandni o'zi juda katta muqaddas bir dunyo miqyosidagi magnitki, dunyoni boshqa chetidan odamlar kelib bir marta bo'lsa ham Samarqandni ko'ray deydi. Ayniqsa Samarqandda tug'ilib o'sgan odam uchun Samarqandni mehri umuman boshqacha. Birinchi yozilgan varianti rus tilida bo'lgan. Uni studiyada yozishga yozganmiz. Lekin men o'sha paytda maxsus endi men uchun ataylab qo'shiqlar endi yozila boshlagan paytlar bo'lgan. Meni repertuarim endi shakllanib kelayotgan bo'lgani uchun qo'shiqni o'zbek tilida ijro etib, agar mabodo qo'shiqni baxti kulib yillarga, 10 yilliklarga qolib ketadigan qo'shiq bo'ladigan bo'lsa, o'zbek tilida bo'lsin deb ustoz Domla Haydar Muhammadga iltimos qilganmiz. Rus tilidagi matnni berib, o'sha o'zbek tilidagi matnni yozdirganmiz. Lekin qarang, Samarqand butun meni Samarqandimga bag'ishlangan bo'lsa ham butun O'zbekistonni tanigan, sevgan qo'shig'iga aylandi.
bugungi oldimizga qo'ygan vazifani nafaqat biz butun ijodiy mana shu jamoa o'ylaymanki eng kamida 90-95% sharaf bilan bajardik deb o'ylayman. Lekin u foizni qanchalik to'g'riligini albatta tomoshabinlar ko'rib baho bergandan keyin bilamiz. Chunki biz ijodkorlarning qiladigan ishimiz, o'sha mashaqqatli mehnatimiz baribir faoliyatimizni o'sha tomoshabinga yetkazib beradigan mahsulotimizni 50% bo'ladi. Haqiqatan qanchalik bugun samarali yaxshi kun o'tdi, qanchalik ishimizni uddasidan chiqdik, uni unga tomoshabin baho beradi. Men har doim tomoshabinning bahosini kutganman. Chiqishlarimizda agar 10 ta yoki 20 ta qo'shiq ijro etiladigan bo'lsa, aynan mana shu qo'shiqlarni so'rashadi. Eski qo'shiqlarimiz, agar jonli ijro, bugungi jonli ijroyimiz vaqti imkoniyat berganda edi, agar 2 soatlik jonli ijro bo'lganida edi, o'shanda ham shu dasturni ichiga aynan mana shu qo'shiqlar kirgan bo'lar edi. Nima uchunki bu qo'shiqlar tomoshabin tomonidan har doim kutiladigan
ular yod biladigan, ularni butun hayotiga ham, ko'ngliga ham kirib borgan qo'shiqlar bo'lgani uchun iloji boricha eshitgandan darro taniladigan va tomoshabin kutgan qo'shiqlarni kiritishga harakat qildik.